Assalomu alaykum, Kamas aka. Urloq, charchamasdan ishlab bilan. Gap yo'q, mashalloh. Buqalarda aka, obshim bondirvorsiz. Issiqlarda ham. Hamzog'a mana shu bitta haydi, mana shu ko'rishdan bitta ko'rsin. Ko'rishdan semirmaydi deganlarga mana ko'rishdan buqani obshim semirgan holatini ko'rasizlar mana. Yomon ketdi mashinasi. Mashalloh. Orqalan qarang bular. Yo'lishda endi odam yurganmiz deganlar. Ha? Bo'yin sog'izib yuborsiz. Bugun xudo xolasa 10-iyul haftani chorshanba kuni. Ha, chorshanba. Videoni birinchi marta ko'rib turgan aka-ukalarga bu mollar fevral oyidan beri internetga chiqyapti. Olingan mahalda, "Obshim, sen buni mollardan olib foyda qilmaysan" degan kommentariyalar yozilgandi. O'shanda 5tasi pulga olingandi. 47 millionga bemalol o'sha fevral oyida chiqqan videolarni ham ko'rasizlar. Hozir mana mollar xudo xolasa sotdingizmi bularda xudo xolasa? Kelishib oldingiz. Shunaqa kelishyapti. Pashti. Pashti. Sotildi hisob. Jovesiga 42 ming so'mdan 2 oydan yami? Hisobga, ha? Hisobga ham so'rayapti ekan 2 oyga. Kelyapti. Aka, siz tabiiy holatda mol bo'lsangiz, sizgini olamiz. Hech qanaqa bari nima deydi? Aka, men bir narsaga tan berdim. Bu hammani uyda olib tasha bosib yotibdi. Hali bitta atalar chiqib beradigandekka olib kirdi. Aka, mollar ko'rindi. Ey, millionta bularda nimaga pasha yo'q? Odam yuribdi ichida qashib pasha nima qiladi, jonuka? Pasha iplos joyda bo'ladi, to'g'rimi? Ha, albatta. Qo'ng qarang. Qashib yuribdi, tinmasdan mana. Gap yo'q. Mana shu mollar yezirdi odamni, ha? Yangi kelganda. Ha, yangi kelganda. Ha. Kuzuxonlarimiz tayyor mana o'rgani. Hammasi pokovka makka. Sotalari bitgan kredlar yetildi. Turkiyan Greenland kompaniyasi makka kuzuxonlar holatida. Narxi 550 so'mdan kimga zarurligi bo'lmasa, ekrandagi nomlarga aloqaga chiqib olasizlar. Endi ozgina-ozginadan mehr berildi. Boshida o'rgatildi. Boshida o'rgatildi. Sekin, qashib-qashib. Endi mana sekin-sekin qo'l o'rganadi. O'rgandi. O'rgandi. O'rganib oldi. Mavjudot o'rganadi. Mana u talashni boshlashdi, qasha-qashadi. Ha? Mollar, ha. Aka, sizga maqtash mavzu hozir butun bir esengi davlatlardan teng keladigan chorvadar olmayapti. Tonli bilimlarni konkretni qilib boricha yortib beryapsiz. Yaxshi samimiy insonsiz. O'tgan safar videomizda mana shu mollar ratsion asosida oziqlanadi desek, ko'pchilik ratsion nimaligini ham bilmas ekan. Ratsion o'sha mollarga berilayotgan ozuqalarning ketma-ketligi, qancha nima yeyish kerak, hammasini misol hisob-kitob bilan beriladi. O'shani ratsion deyiladi. Misol, agar kimgadir mana qanaqa ratsion tuzishlar, sigirlarga addenni, buzoqlarga addenni, go'sht uchun boqilayotgan buqalarga addenni bo'ladi. Keyin misol o'sha ratsion bilan boqadigan bo'lsangiz, mollar yoqsiz go'sht qilishiga ham sabab bo'ladi. Agar kimga zarurligi bo'lsa, shunaqa ratsion tuzishlar. Kommentariyaga silkasini qo'yibman. O'zbekistonda bitta degan bo'laveradi. Pulga tizzalamagan, vijdonini sotmagan bitta zootexnik ukamiz bor. Jamshidbek Ziyatbayev degan. Pulga sotib olmaydi bu bolani. Qo'l qanaqadir yordam kerakligi bo'lsa, qilaveradi. O'ta ham bilimli yigit. Kommentariyaga silkasini qo'yibman. O'sha Telegram kanali bor. O'tib bemalol andaqa qilaverasizlar. Hozir mana ijtimoiy tarmoqlarda yuritgan bo'lsalar, pul uchun ko'pchilik nimalardir reklama qilyapti, lekin iloji boricha maqsadimiz o'zimizni soddagina xalqimizga oddiy, oson, tabiiy yo'l bilan mol boqishda qo'ldan kelgancha yordam beryapmiz. Mana shu mehnatlarni bitta-bitta layk bosib, mol boqsam foyda qilamanmi degan ko'kalarga podlesa qilib qo'yinglar. Shu topi o'zi bir anchadan beri video ham chiqargan yo'q edik. Vaqt ham bo'lmayapti. Sizlar uchun xolis chiqarilyapti. Juda ko'p shu reklamalar ham pullarni qaram chiqdi, lekin o'zimni xohish yo'qlik uchun Kamasaka bilan prostatak biz hobbiga bo'lavursa qilamiz, Kamasaka. Ya, albatta. Kamasaka. Xo'p. Bularda yetgan oziq-ovqat o'sha har doimida qami? Har doimida. Har doimida. Hozir bir menga qarang, bularga misol ko'pchilik aytadi-da mol boqish qiyin deb. Bir kunda nechta xal qaraysiz bularga?
2 mahal xolos hozir. Ha? Ertalab kechpay. Yozligi. U 5larda. Ozonda. Ozonda bitta tashab qo'yiladi, bo'ldi. Mo'tma tashayapti u menga. Ha, bu seni qashir deb o'yla. Bu menbas. Ammo haqiqatda sementdan yaxshi qo'yibdi. 5ta bitta tashaladi, shu 5-6larda tugaydi. O'shanda bir 7lardan 40 tashab qo'yiblar, bo'ldi. Obizatorda suv turadi? Ha, obizatorda suv turadi. Suv ham ana, qadrli do'stlar. Ola. Olagandan o'rib chiqadi. Men buni suvni ichib suvlar turibman. Oxirlar yemlari bor mana. Mollarning holatini ko'ringlar mana. Kelishdi endi ham haqiqatda boqsa ko't solib mana dunmas olib bo'yinlari oshim chiqib ketar ekan. Faqat mehr berish kerak. Faqat mehr berish kerak. Faqat qarash kerak molga. Bu molda yerda aldagan odam o'zini aldaydi. Faqat sifatli ozuqalar, a? Sifatli ozuqalar. Yaxshilab qarab sharoitda pastanda o't bo'lsa, yem bo'lsa, qiynalmaysiz ham. O'zi kelib yer, bemalol yuraveradi. Mollar ham pokiza turaveradimi? Mollar ham pokiza turaveradi. Faqat hali vaqt borligida 5 minut 10 minut bunday qashib qo'yilsa. Qumor bostiga. Mazza qiladi. Hozir mana shu mollardagi 90 millionga bermadingizmi? 95 millionga bermadingiz? Kelyapti. Ha? Lekin hozir misol buni andaq qilgandan bir 42 mingdan bir siz ular 3 oy deyapti, siz 2 oy deyapsizmi yo nima bo'lyapti? 2 oy so'rashyapti, 2 oy. 42 43 dan 2 oy so'rashyapti. Berganingiz yo'q hali. Yo'q. Va gap yo'q. Ammo berib yuborsangiz ham bo'laveradi, bil, chunki go'shtlar u darajada mol boqqan odam foyda qilmayapti, namoz boqqan odam. Ya, lekin Oma siz yordingiz. Foyda bor. Siz bor, bu safar ham yordingiz. Nimaga bilasizmi? Onni hisob-kitob, bilim, ilm bilan ketilyapti. Hali hissiyotga berilib 12 millionga kalamishda sementalchani olib boqqaningiz yo'q. Ha, o'lmang. Ha? To'ppa to'g'ri. To'g'rimi? Mana shu ham shular qatoridagi 9 million 700 ming so'mni olingan, ha? Fevral oyida. Fevral oyida. Shu agar ishonmay aytganlar bo'lsa, YouTube'da turibdi o'sha birinchi videosi ham. Juda ham harom holatda edi. Asha kim o'tirib olay? Bemalol. Sizga ham mumkin. Keyin mana ko'pchilik qiziq so'raydi-da. Kamas aka deydi, yemdi deydi, andaqa qo'yaradi deydi. Nechta kiloga yem berasiz aka? Xolis mana. Mana. Odamlar yemaydi. Men aytdim, bu yaxshi qaraydi, mehr tayin. Toza turadi, pokiza turadi mana. Mollar pokizaligini qarang. Hozir mana ochiq gap aytaman. Silosim tugagan. Behaz, bir oydan o'tib ketyapti. Silosi kelgan. Silosi kelgan. Aha. Ana shu qoyalar. Aha. Mana shu yerda qomatdagi somon g'irratgan hali apparat olganmiz-ku. Ha. O'shanda chiqarib turib, tupay tashaladi, bo'ldi. Yo'g'i? Shu ozigan yo'q, mana o'tgan oy tugagan. Normalni ketyapti. Hangkiradi. Hangkiradi. Chepek kunjarani ham bor-u. Ko'p yemaydi, jon. Nechta kiloyi ta'minlamaydi. Voy, ana men o'tgan safar ham aytdim. Hali aralashma qilinglar. Makka? Ha. Makka bug'doy. Makka uni, bug'doy uni. Kunjara. Kepi. Kepi. Allashgan. O'shani jay yitsa bo'lku, aytaman, bir kunda 4 kilo yedi. Ertalab 2 kilo, kech payt 2 kilo. Qishda mashmollarga bir mahal qaraydi turadiz? Qishda bir mahal qaraladi. Ha? Hozir ochib olyapti, to'g'rimi? Ha, hozir kun issiqligini hisobiga. Issiqligini hisobligiga lekin mahal mehr bermasangiz bo'lmaydi. Mollar haqiqatdan. Mollar qashaqasida o'yda o'tib olgan. Ammo nimaga bo'lsa ham qonni to'yadi bular. Albatta. Qasdan qonni to'q yurish kerak. Bu harom bilan tushaman deyaptim men. Qayt. Odam ko'rganga. Hamz bobo, tip chiqing endi bu. Siz addenni muxlislaringiz bor-ku. Qani? Hamz bobo ham qattiq ish qilyapti-da. Ha, bu ham. Hali ko'pchilik ko'ynagi emasmi, bola ish qo'shiliga boqadi moldir. Hamz bobo, agar chiqsa, bittada chiqib kelsa, bittalik bosib, maladas olg'a kamasini o'rnatib qo'yasiz. Ramizbek oti. Xudo xolasa katta bo'lsa, eng katta chorvadorlardan bo'ladi. Kattalashib ketgan mol. Mol kattalashib ketdi. Mol kattalashdi. O'ng qaray, novoz birinchi kelganda qochib turadi, maladas. Turib yor 10 mingdan. Tevasiga chiqincha qani, nima bo'lardi? Turib yoringchi. O'ng qaray, mashalloh. Mashaalloh, gap yo'qmi? Lak bosinglar. Gap yo'q, maladas. Qani qani, lak bosing deb qo'yinchi. Nimaga sag'rar? O, gap yo'qmi? Yo'r toshadiz.
Aka, sizga savol. Yangi misol Rossiyada ishlab kelib, bitta ikkita mol boqamadan keyin akul-kalovlarda o'zimizga o'xshagan jaydarlar-e, o'pqi qayliganlarga emas, jaydarlarga. Nima degan maslahat berasiz? Olinglar. Olsin, qana mol olsin, qana baxsin. Prosta bor-ku, sementalaganda yugurib yormasin qimmatiga. Zotli mol olsa bo'ldi. Zotli mol bo'lsa bo'ldi. Hozir mana men eshitdim. O'rtacha 200 kg. Bir oylik oldi. 10 millionga olishyapti ekan. Bir oylik. Behozirlar. Sementaldi. Uni ham o'zimiz ko'targanmiz. Aka, bu gunoh qilganmiz o'shanda, odamlarga taqilasi. Gapingiz to'g'ri-yu. Endi o'sha gunohlarni yuvyapsiz-da. Zoti bor mol. Zoti bor mol. Misol uchun hali gibrid degan palamagan bas. Zoti bor mol. Gibrid bo'lam boshqa. Galishdan bo'lami, ablikol bo'lami, gibrid. 200 kg, 200 kg. 200 kg 250 kiloligini olsin, qarab turing. O'rtacha misol 1 kilo go'shtni 2 ga bo'lsin. Ha, o'lmaydi. 90 ming sotilayotgan bo'lsa, 45 mingdan jivoveziga olib boqqan odam 200 kilo nikagidan daqmaydi, ziyon qilmaydi. Agar qimdan qimmat bo'ladigan bo'lsa, u olmay qolsin. Bitki. U boshqa misol bozorlarga tushsin, imkon qadar tavsiya qilamiz, bozordan mol olsin. Bozordan olsin. Ha, bozordan. Likillab internetda yugurib borib olaversin. Anda qo'p qolaveradi. Nima deydi bu kishim? Chota. Orzoqroq olib foyda qiladi. Foyda qilsin, xursand bo'lamiz. Chiroyli qilib boqsa? Albatta. Gap yo'q. O'zbekistonda go'sht ko'paysa, zo'r bo'ladi. Endi aka, bu kelajak buni sotgandan keyin nima olinadi? Sigir olinami yo sigirdacha keyinroq narxlab tushib olaman, deyapsa, to'g'rimi? Billa o'tiramiz-da bitta joyda. Hisob-kitob qilamiz-da. Hisob-kitob qilib maslahatlashamiz. Agar sigir olmoqchi akukala bo'ladigan bo'lsa, sigir olgani shoshmay turinglar. Bir 2 oylarda mana avgustga tupozat sigirlar narxi ham juda yaxshi tushyapti. Shoshilmay. Bozor kuni kilo so'ramiz-u. Ha. Bosib olay o'shandan chupki qilib. Agar misol sizlar so'raganlar akukala bo'lsa bormi? Hozir mana shu nimadan keyin nimasini ham qo'yibman videosini. Ha. Umar berasizmi? Ya, albatta. Nomerlar qo'yib qo'ying. O'shim. Zo'r silos bor. Kangiret. Kangiret, ne? O'zi bahorgini bosish kerak. Bahorgida ish ko'p. Bahorgida ish ko'p. Jaguar to'g'rilar. Jaguar to'g'rib, olib beramiz. O'zim ham bosaman bir. 5 vers bosaman. Hmm? Xudo xolasa. Behaz. Finalni mana ekan. Hozir mana kilosini tugab qoldim. Aka, o'zi mol baxshi siri bor-ku. Hammasi chiqib olib, mol baxshi siri pir qilaveradi-yu. Ey, hamma siri bor-ku silyosda. Silyos yo'qoladigan bo'lsa bor-ku. Hammasi ratsioni ham boshqasi ham uni obshim hali zoti ham ikki pulga aylanib qoladi. Shunaqa. Eng katta bu chota qazashyapti-da. Hayt. Hozir hozir. Yana bir marta kelsa oldimga so'yib olaman, hazlashmagan bo'lmaydi. Birinchi dehqonchilik pishganda silos. Ha. Bossa yozda sig'ini ko'rgan. Zo'ridan faqat. Molga yuqishi ham zo'r bo'ladi. Molga yuqishi ham zo'r. Fevralda olib kelgan bo'lsa, mana muqirlar Buxorga silosi yegan o'shanda. Fevralda olib keldim. Yetvordim o'shanda. Mol borku, o'zganlik etgan. Ha? Haqiqatda yozda issig'ini ko'rgan silosi edi. Kamasaga. Nesbiga bersa beyvorasiz. Bu qiziqqan odam bo'lsa hammasini. Endi to'g'ri gap. Taroziga deya akamda. Realga oldi qo'shdi qilmasdan. Hozir mana hozir. Nalichga sanayman deydigan bitta chiqib qolsa, ish qilib olsinglarga. Mana internetda davom men oldim. Aka aqaba qo'raman deydigan bo'lsa, darsi boqaman deydigan odam bo'lishi mumkin. To'g'rimi? So'yib yuboraman deydigan odam bo'lsa, naqd pulga nech pulga yuborasiz? Naqqa 40 dan urdim. Aka siz mujisiz. O'shaning uchun bor-ku, libo mahal kelib aqabaqa qilinadi. 40 mingdan beriladi. Beriladi, naqqa tarsat beriladi. Sizga pichoq qabaqan qilib beriladi, zarb bo'lsa, chiqib ko'rasizlar. Molam 40 dan ketaveradi. Ular ham 40 dan ketaveradi. Mashallah. Xolasa baqsin, xolasa suyib olsin. Gap yo'q. Ammo shu bilan o'zi mana shu oxirgi videomiz bu buqalar uchun. Ha, xudo xolasa. O'rtacha mana o'zimiz hisob-kitobda mana shu mollar necha kilodan chiqishi mumkin? Biz srednyi holatda 530-540 ma 500 kilodan hisoblaganimizda ham 2,5 tonna, 2 tonna 600 atrofida besi bor ekan mollarni. Endi hozir rosa nima qilgan yo'qman, kelyapti. Berindi kelishyapti. Bir oyga so'rayapti, 2 oyga so'rayapti, hali bergan. O'zimiz mana shu mahallada bolalar. Ha, o'zimizni bolalar. Hali bergan yo'qman. Gapi. Aka, bitta shu andaqa qilib ko'raylik, misol qo'yg'usi yo'q bir 100 ham to'g'rinchi, 5 tasi 20 dan, 500 kilodan hisoblaganingizda, 40 mingdan hisoblaganingizda ham hozir
50 million oldingizmi? 47. 47 yo'g'andiz. Ha. Necha pulli? Necha vaqtingiz? Fevral? Yo'q, yo'q. May, mart, aprel, may, iyun, iyul. 5 oy. Bu 5 oy. Aka 2 milliondan qolyaptim. Ha, ruxsat tiralganim yo'q endi. Men ruxsat yeydigan mahalga yetib keldim mollar ham bor. 2 milliondan oz 1 milliondan yedim men shu mollar. 1 milliondan yegan taqdirda ham 1 milliondan sof daromad qilib qisolar ekan-da. Ali ko'pchilik aytadi, qarang. Molni ko'p bersang yuqmaydi, ko'ddan o'tib ketadi aqa. O, trash kerak. Bosish kerak. Molni vazifasi yijdi. Ya, albatta. Mol, ali men texta joyga borsam aytayapti, orqasidan butun chiqadi. O, akalar. Ratsion. Hisob-kitob. Mol sportsmen bastı. Hı? Mol yish kerak, to'lga. Molni vazifasi? Meni bitta aybim bor-u. Hı, bosib yuborasiz. Bosib turibman. Pashaga qarshi dorini chi ko'proq sepaman. Yo'q. Ha. Mol hali yem yeganda pasha xalaq qilmasin. Qaydan to'yapsiz pashaga qarshi? Pashaga taptekalardan. To'layapsiz-ding? Ha, to'layapti. Ona haqiqatda endi joyingiz ham so'raganda taylari quruq mana. Pashaning ko'payishiga sharoit yo'q. Pashti yo'q hisobda ulanadi. Bitta ikkita yuribdi xolos. Undan ko'p emas mana. Har 2 kunda sepilyapti mana. Hmm? Har 2 kunda. Har 2 kunda solyapsiz. Ha. Taylarga sepib nima qilmasin? Hali mol o'tayotganda xalaq qiladi. Yo'q, yo'q. Kamastaga molla tushib o'rgan yo'q ekan hali? Ya, molla. Mana bo'z o'rgan. Tushib o'rgan yo'q, hali bular yo'q. Kamastaga sog' bo'ling. Va kech kirib qolay, kirib ketaylik endi dam olamiz. Xudo xolasa. Ha? O'ringlar pishib mana, o'f, shu mana dehqonchilik mevasi andaqalar ham bir zo'r oldi. O'ringlar qaranglar. Mor ekan hali o'ringlar. O'ringlar. Tamiz bobo, maktabda yaxshi o'qib, yaxshi chorvador bo'ling. Ha, xudo xolasa. Ha? Doktor qilamiz buni. Mol doktor. Ya, albatta, vrach qilamiz. Vijdon, ya, mol doktorlarmi, odam doktorlarmi? Ha, mol doktor bo'ladi, vijdonan maslahat beradigan. Ali, pulga tiziladigan doktor bo'lib qolmasin-da. Kereba. Pul bersinlar bo'lmasa reklama qiladigan. Vijdonan o'zi qaraydigan. Gap yo'q. Bo'ladi. Aka, siz tarbiyalagan odam yomon odam bo'lmaysiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ko'rishamiz, yaxshilikda ko'rishguncha. Sog' bo'linglar. Kinomiz tugadi.